Bo'lmasa hali bir kun oldin aytib qo'yasan-da, zaril ish bor, ertalab uxlab qolmagin, soat 7 da turgin deb aytib qo'yasan. Xo'p deydi. Ha, bo'ldi, o'rta kiyinib tayyor turib turing, hozir boraman, сразу o'tib kelamiz deysan. Xo'p deydi. San ungacha turib, ovqatingni yeb, bet-betingni yuvib, чётки bo'lib, красавчик bo'lib, ani Rimda vazasiga o'xshab, yaltillab, бабочка larni taqib, Trinidad Tobago, Buenos Airesga o'xshab, красавчик bo'lib, bitta telefon qilib ko'ray, o'rtog'imga bitta telefon qilasan. Verdingiz. Вы набрали неправильный номер. You have dialed an inactive number. Ana mana shu yerda san barcha dil izhorlaringni SMS tarzida do'stingga yuborishni boshlaysan. Берег захаваю, на Chevrolet Tahoe. Oxiri babi yetib keladi. Oxiri sanga babi yetib keladiki, otang sandan oldin turib, oq yuragi bilan ana talba figura qizchasini oldiga borib, uni o'qishiga tashlab qo'ygan bo'ladi. O'qishini eshik tagida ana Mahmud akani itiga o'xshab, "Qizchamga kim gap otyapti? Gap otma, mani qizcham, o'zim uylanaman, qo'yda." Xullas, choyna figura qizchasini deb san chopgan. Tashlab qo'y. O'tagingga. O'taging, o'tagingga tashlab qo'ysin. Men yaxshi ko'raman qizchani. Men yaxshi ko'raman qizchani.